Assalomu alaykum to'g'riqo'rg'onliklar. Bu boshlar. Mana lobosimizni ham yakunlab xudo xolisa bitta xonamiz qoldi. Mana tomlari o'ta chiroyli holatda chiqqan qazib oldi. Ota-bobolarimizdan qolgan shu lobosini qilirish kerak. Gaza bular, pena bular, gaza bular qilib o'tirmasdan mana o'ta chiroyli holatda chiqdi. Mana salapanni so'lib loyichalar bo'lsa tinglar. Eng zo'ri loybos ustida futbol o'ynasa ham bo'lar loybosini. Onlar gaza bilan, pena bilan ustida futbol o'ynab bo'lmaydi. Mana o'ta chiroyli holatda chiqdi mana. Eng zo'ri loybosda. Loyga yetmaydi. Ustidan tagini cho'llab mustahkam qilib ushlaydi, loy qisib qoladi. O'ta chiroyli holatda. Ko'p kunog'dan bo'lish shart emas. O'zidan hasharchilar mana kelibdi. O'zimni shogirdlar bilan mana qildiradi. Bugun soat mana 4 ga yaqinlashib qoldi. Mana o'zi go'sht bo'ldi tom. 8 odam bilan.